boylik markabasini aktivlashtirish kursi bu nima uchun kerak yerning moddiyatning yangi qonuniyatlari bilan uyg'unlashasiz va siz uni o'zgartira oluvchi ongga ko'tarilamiz eski qonuniyatlar eski to'lqindagi bilimlar shunchaki kirgizilib qo'yilgan stereotiplar bularni hammasidan hech qanday bir og'ir bir praktikalarsiz tark etamiz og'ir og'ir dasturlarni doimiy moliyaviy serobgarlik paтокida bo'lamiz yil qanday bo'lishidan qat'i nazar serobgarlik patoki siz bilan bo'ladi bu bo havolantiruvchi natijalar haqida gapirmayapman men demak bu orqali yana nima kiradi siz uchun nima zarur hayotingizda boshqa bir serobgarlikni aspekti bu farzand bu turmush bu oilaviy baxt xotirjamlik bu mashina ko'rinishidadir bu uy ko'rinishidadir bu villa ko'rinishidadir har qanday ko'rinishda moliyaviy serobgarlikni moddiylashtirish u sizda bor bo'lsa o'lchami buni me'yori buni massasi ko'payadi demak siz qanday qilib buni kengaytirish metodlarini o'rganasiz men bilan birgalikda va o'zingizni qalbkasbingizda qanday qilib mazza qilib rohatlanib charchoqsiz ishlab pul keltira olishingiz mumkin bu haqida his qilasiz o'rganasiz va o'ziz uchun sevimli kasbingizni kanallarini ochasiz tarmoqlarini ochasiz chunki biz yaratuvchi ongi serobgarligi haqida gapiryapmiz yaratuvchi ongi serobgarligi yaratuvchi potensial orqali keladi yaratuvchi ongi ko'p funksiyali inson ongi hisoblanadi o'zimizda bu potensialimizni ishga tushiramiz keng cheksiz cheklovlarsiz hayot oqimini ishga tushiramiz